Siz o'z mangangizni yoki komiksingizni chiqarmoqchisiz va sizga maslahatlar kerak. Shu komiks chizib yurgan odam tomonidan. 3-4 yildan beri shu sohaga aralashib yurgan odam sifatida sizlarga men mana shu maslahatlarni taklif qo'ydim. Meni maslahatim konkretno ssenariy bo'lmasa, boshlab o'tirish shart emas. Chunki odatda хотя бы общий plansiz yozilgan istoriyalar ko'p muammolarga uchraydi. Syujet izini yo'qotadi. Mantiqiy xatolar va syujet naydaralar paydo bo'ladi. Va ko'p savollar qolib ketadi. Ssenariy bu hikoyani rejasi. U nima sodir bo'lishini, kim bilan, nimaga va bu qanday natijalarga olib kelishini belgilaydi. Syujet, geroylar, konfliktlar, dialoglar va voqealarni ketma-ketligini hisoblashga majburlaydi. Nimaga bizlar titanlar hujumi yoki uzuklar hukmdori kabi asarlarni yaxshi ko'ramiz? Chunki ular har bir voqea, har bir detal, hatto geroylarning reaksiyalarigacha rejalashtirishgan. Aytaylik, sizda qanaqadir g'oya bor va bu g'oyani siz miyangizda o'ylab pishirgansiz. Qanday boshlanishi va qanday tugashi hamma narsasini o'zingiz primerno bilasiz. O'ylagan narsangizni adaptatsiyagacha olib borish uchun nima qilasiz? Albatta yozib qo'yasiz. Har doim ham ssenariy yaxshi va qiziq bo'lishi uchun siz katta masshtabdagi dunyolar o'ylab topishingiz shart emas. Yozgan hikoyangizda dunyoni kattaligi avtomatik sizda hikoyangizni qiziq qilmaydi. Shuning uchun birinchi ishingizda energiyani dunyoni kattaligiga emas, oddiygina hikoyani chiroyli va qiziq qilib ko'rsatib berishga sarflang. Tushunaman, siz bu междугалактический urushingizda katta xulosa va moralni chiqarmoqchisiz, lekin shu moralni kichkina narsadan chiqarishni o'rganish kerak. Tim bo'li birinchi mangangiz bo'lsa. Men qilgan xatoni qaytarmang. Siz o'zingizni mangangizni boshlab olishingiz uchun sizda mana bunaqa professionalniy grafический planshetlar bo'lishi shart emas. Shunchaki qog'oz va qalam. O'lgiday qimmat texnika sizni mangakaga aylantirmaydi. Ko'proq vaqtni tejashga va ishni yengillashtirishga yordam beradi. Mangani sifatiga esa siz qanaqa stilda chizishingiz, kompozitsiya, dialoglar, raskadrovkalar rejissurasi va естественно ssenariy qanaqaligi ta'sir qiladi. Men o'zim ham boshida ishlarimni birinchi qog'ozga chizganman. Jabr maqom ham birinchi qog'ozda chizilib boshlangan. Umuman olmaslik kerak demayman. Aytmoqchi bo'lganim, o'zingizga bahona topmang boshlamaslik uchun. Men baribir olaman, men boyvachcha deydigan bo'lsalaringiz, men sizlarga hozircha Azbuk Risovaniya degan kanalni tavsiya qila olaman. Chunki u bola уже ko'p planshetlarni sinab ko'rgan. Men ham yaqinda o'zim ishlatib ko'rgan planshetlarga obzor qilib ko'rmoqchiman. Agar obuna bo'lib qo'ysangiz, keyin ko'rasiz. Chizilishidan ko'ra ssenariy muhimroq, lekin bu chizilishi umuman ta'sir qilmaydi emas. Ko'pincha odamlar ko'rganman, prosta chizilishi chiroyli bo'lgani uchun ham o'qiganlar bor-da. Aytmoqchi bo'lganim, faqat chizilishi uchun o'qimasin sizni. Ikkalasi ham me'yorida bo'lsin. Chizilish stili va tasvir birinchi taassurotni yaratadi. His-tuyg'ular, dinamika, atmosfera va hikoyani tushunarliroq qilib yetkazishga yordam beradi. Vizualni chiroyli bo'lishi uchun siz chizadigan narsa birinchi o'rinda anatomiya, kompozitsiya va fonni ozroq chizishni bilishingiz kerak. Idealni bilish kerak emas. Shunchaki ko'zni urmaydigan darajada xolos, ko'zni qonatmaydigan darajada bilsangiz bo'ladi. E'tibor berishingiz kerak bo'ladigan narsa hikoyani kadrlar orqali aniq yetkazish, personajlarning his-tuyg'ularini ifodalash, har bitta betni kompozitsiyasini iloji boricha to'g'ri qilish kerak. Siz ko'rsatib bermoqchi bo'lgan voqeadagi harakatlarni shunaqangi chizish kerakki, o'qiydigan odam chalkashib ketmasin. Yana bir narsa, raskadrovka qiladigan vaqtingizda dialoglar uchun sharikchalarni raskadrovka qilinadigan vaqtni o'zida hal qilishingiz kerak. Personajlarni joylashtirib bo'lganingiz va bo'yab bo'lganingizdan keyin bu sharikchalarni qo'yishga joy qolmay qolishi mumkin. Men shunaqa xatoni oldin juda ko'p qaytarganman. Fon va emotsiyalarga ham e'tibor berish kerak. Siz chizadigan mangani hamma odamlar ideal bo'lsa yo fon bo'lmasa, siz ощущениeni yo'qotib qo'yasiz. Chunki odamlarga orientatsiya tuyg'usini berish juda muhim. Katta krupniy kadrlar odamlarga hozirgi bo'ladigan hodisalar qayerda va qanday bo'ladiganini tushunishga ko'proq va tezroq yordam beradi. Absolutno har bitta frame'da fon bo'lishi shart emas. Ammo muhim bo'lgan joylarda kim qayerdaligini aniqlash uchun fon chiziladi. Chizish haqida yana nima ham deya olardim?
Baribir birinchi o'rinda rasmlaringiz chiroyli chiqishi uchun siz praktika qilishingiz kerak. Bu degani har doim chizishingiz kerak. Chizasiz, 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 chizasiz. Yana chizasiz, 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 keyin chizasiz, keyin chizganingizdan keyin yana chizasiz. Har kuni, в принципе, buncha narsa chizishga majburmisiz. Lekin proporsiyalarni va umuman olganda chizishni o'rganish uchun ko'p chizishga to'g'ri keladi. Shuncha gapirdim, baribir shu rasmda tugamadi. Bo'ldi, haydoy, boshqasiga o'tamiz. Sizlarga yana bitta maslahat. Qolganlarning asarlarini kuzating. Ular nimalar qilishyapti, nimalar qilishgan shu yergacha, qaysi joyda qaysi effektni qo'llashgan. Aytmoqchi bo'lganim, sizni har bitta ko'rgan asaringiz siz uchun o'qituvchilik qilishi mumkin. Agar bu narsalarga e'tibor bersangiz, albatta. E'tibor bering, personajlar qanday joylashgan, ularning dialogi qanaqa xarakterda yozilgan va sizga ko'rsatilgan kadrlar sizga qanaqa ощущение beryapti. Hamma narsani kuzatishni boshlaganingizdan keyin oldin oddiy bo'lib ko'ringan narsalar hozir selniy motiv ustida qurilganligini tushunishni boshlaysiz. Tomosha qil. Voy hayron qolg'ur, o'likchasiga qo'yay buni. Scrolling qilishga bahona topildi bunga. Kuzatish faqat filmlar va animalarga taalluqli emas. Siz hamma narsani kuzatishingiz kerak. Har bir kontentdan o'zingizga kerakli bo'lgan narsani olishingiz mumkin. Birinchi o'rinda albatta kitobdan tortib, даже reklamalargacha. Shapirapapam-pay-pay. Reklamadan asosiy obyektni qanday ajratish, tomoshabin nigohini yo'lantirish, rang, yorug'lik va kompozitsiyadan foydalanishni o'rganasiz. Teatr, arxitektura, moda, psixologiya, istoriya, mifologiya, musiqa, men ko'p narsalarni sanab berishim mumkin, ammo har bittasini foydasini sanab berishimga menga ko'p vaqt kerak bo'ladi. Lekin o'ylaymanki, men nima demoqchi ekanligimni tushundingiz. Shunday qilib, endi ko'radigan kontentlarimizga ko'proq e'tibor bilan va sahnalarni sinchiklab kuzatadigan bo'ladigan. Baribir esimizdan chiqmasin. Filmning raskadrovkalari manganikidan farq qiladi. Biz bu yerda hammamiz manga chizish uchun yig'ilganmiz, to'g'rimi? Shuning uchun e'tiborni mangaga ko'proq qaratamiz. Aytmoqchi bo'lganim shu. Sizlar shu narsalarga e'tibor bersalaringiz, hammasi chotki bo'ladi. Eng muhimi bosing gazini. Kim nima desa desin, zo'r chiqadimi, yomon chiqadimi? Balkim shu qonunlarga umuman amal qilmassiz ham. Qilavering, muhimi qilish. Yana bitta narsa, idealist bo'lmaysiz. Hech kimniki birinchisidan idealni chiqmaydi. Agar siz idealni qilaman desangiz, to'pi chiqarmaysiz hech narsa. Shuning uchun idealist bo'lmaslik kerak. Atakda lekin bo'laveradi ham deb ketish yaxshi emas. Eng muhim bo'lgan qonunlardan nimalarni esdan chiqardim va manga chizishga yana o'zlaringiz nima deb o'ylaysizlar? Nimalarga e'tibor berish kerak? Shu aytsalaringiz o'tirib, gap 2 ta 3 ta kommentariyda